10 bin dolar arzoniga BYD Song Plus'ni eng full pozitsiyasi keldi. Oq rang, klassikalari top toza, beskichu do'st bo'lib, Abagrev, Abduf hammasi bo'l elektropaket. Hop, katta panorama monitorlari bor, 33 ming probeg. Mashinamiz juda ham zo'r holatda, chexol polilari, xullas olasizlar, minasizlar. Bu gibrid motor, benzinda ham, elektrda ham yuraveradi. To'kdi, o'zida ham yuraverar ekan, liga o'xshab, hali faqat benzin quysa yuradi, bo'lmasa yurmaydi bas ekan, yuraverar ekan xullas. 1200 km turar ekan, bitta zaryadga to'ldirib, benzin to'ldirsalar 1200 km turar ekan, puli juda ham arzon. Bular adashmasam boshida chiqqanda 35 ming atrofida sotilgan edi. Hozirgi kunda buni oxiri 25,5 ga berib yuboriladi. Bu yerga aloqa chiqinglar, Farg'ona shahrida turibdi mashinamiz. Kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa ustadan olib kelib ko'rsatib, baraka qorsalar ham bo'ladi. Mashina zo'r holatda ekan. Biz kanalga obuna bo'ling, like bosib, kamtir kiz yozib, jigar. Bitta kommentar yozib yuboring, mana salonda o'ziga. Har bitta odam olib minishlikni nasib qilsin.